Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Tezkor va ishonchli xabarlarni, eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun video yoqsa bir dona like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonning 9ta viloyatida va tog' hududlarida sel xavfi e'lon qilindi. O'zbekistonda 9-13 may kunlari kutilayotgan kuchli yomg'irlar sabab bir qator hududlarda sel kelish xavfi e'lon qilindi. Bu haqda O'zgidromet xabar qildi. Qayd etilishicha yomg'irlar yog'ishi sababli respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida jumladan Qashqadaryo viloyati, Yakkabog', Dehqonobod, Chiroqchi, Kitob, Shahrisabz, Qamash, Uzor, Koson tumanlarida, Surxondaryo viloyati, Sarosiyo, Uzun, Oltinsoy, Denov, Boysun, Sherobod, Sho'rchi, Qumqo'rg'on, Muzorobod tumanlarida, Samarqand viloyati, Urgut, Samarqand, Bulung'ur, Nurobod, Qo'shrobod, Kattaqo'rg'on, Payariq, Jonboy, Ishtixon tumanlarida, Navoiy viloyati, Qatirchi, Navbahor, Nurota, Konimex, Karmana tumanlarida, Jizzax viloyati, Zomin, Baxmal, G'allaorol, Sharof Rashidov, Forish, Yangiobod tumanlarida, Toshkent viloyati, Ohangaron, Bo'stonliq, Parkent, Piskent, O'rta Chirchiq, Yuqori Chirchiq tumanlarida va Angren, Olmaliq shaharlarida, Namangan viloyati, Pop, Kosonsoy, Chortoq, Chust, Namangan, Yangiqo'rg'on tumanlarida, Farg'ona viloyati, So'x, Farg'ona, Beshariq tumanlarida, Andijon viloyati, Andijon, Asaka, Jalaquduq, Qo'rg'ontepa, Paxtaobod, Izboskan, Xo'jaobod, Marhamat tumanlarida va Xonobod shahrida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Tog'oldi va tog'li hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolardan, dam oluvchilardan hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilardan ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlarini so'raymiz, deyiladi xabarda.